Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Usta Rasuljon akani oldlariga yetib kelganmiz. Ochiqlik kechqurun telefonlashdi. Azbek kelmasang bo'lmaydi uka. O'zbekistonda bitta bo'lgan darvozani tayyorladim deyishdi. Hammangni ko'rsatamiz. Bu emas. Akalar 60 million so'mga, 65 million so'mga darvoza darvoza o'rnatgan bo'lasizlarmi? Xullas, baqovatlarga. Yaxshimiz. Sizni so'kay charchamasdan. Hammangni yaxshi tanisizlar. Assalomu alaykum. Ismlari esdan chiqib qolsa ham dupli bo'ladi desin. Hozir xalq xizmatida komandalar bilan birgalikda chiroyli darvozalar tegishgan ekan. Inshaalloh sizlarga bir qator ko'rsatib o'tamiz. Okey, realni rostdan ham shu darvozani 60 million so'mga tayyorladingizmi? Ha, o'sha paytda dogovor qilgan paytimizda 62 million 500 ming bo'lgan, tekis 5 ming dollarga to'g'ri kelgandi. Tekis 5 ming dollarga to'g'ri kelgan. Do'stlar, noto'g'ri xayolga bormanglar. Okeda o'sha 600 ming, 700 ming so'mlik kvadratli darvozalar ham bor. Endi bu kishi asosan pazzakas, o'sha bo'yni baqvar darvozalar bo'ladi-yu, shohona deydimi? Xuddi shunaqasini ko'proq tayyorlashadi, do'stlar. Okey, bu yerda endi prostor darvozangiz yo'q, haqiqatan hamda, qarang. Shuni ko'rsatib qo'y, akalar, baribir yura qo'ymadi-da, mana qarang-a. Bu videoda unchalik ko'rinmasi mumkin-ku, lekin Rasuljon aka, bo'yi nechchi buni? Tak, darvozani ochilish qismi 367 bo'lgan, eniga 330, keyin balandligi xuddi shunaqa 367. Eshik eniga 118. Eniga 118. Tashqi ko'rinishi, orqa ko'rinishi ham xuddi shunaqa qanot qismi. O'zi ochilib yopilishidan ham bilinadi darvoza baquvvatligi. Turishidan ham bilinib turibdi, o'sha narsami. Hozir bu 3 qavatli eng full paketi bo'lganda, to'g'rimi? 4 qavatli. 4 qavatli. Uzr, ha, akalar, xato gapirdim-a mana shu joyda. Rasuljonga qayerga o'rnaydi bu sir bo'lmasa? Samarqand shahariga. O'tgan safargi darvozamiz Urgutga bo'lganda, bunisi shahar o'ziga. Amerikadan turib zakaz berishdi. Akalar, Samarqand shahar, lekin men ko'p qaytaraman. Samarqand akalar darvoza zakaz qilish bo'yicha nomeradimda. Ko'pi mana shunaqalar Samarqand ketadi, okey? O'zi odatda bu joylarda nerjaveka bo'lardi, egalari xohlamadilar, shunga qo'yilmadi. Ha, nerjavekani qo'yib berishman, qo'yib bermadingiz. U haligi o'rnatadigan paytda o'rnatib bo'lgandan keyin polni vibroizolyatsiyani oldini olish uchun rezina qo'yiladi. Ana o'sha paytda umuman haligi tirq-tirqlari ham yo'qoladi. Hozir na issiq, na sovuq o'tadi ichkari qismiga. Ovozlar ham zo'r. 5 ming dollarlik darvoza. Gap bo'lishi mumkin emas. Orqasi endi 4 qavatli edi, qanaqa bo'ladi degan insonlar. Uxti, mana uni qarang. Hozir bir xil chiqqan, aka? Ha, bir xil. Oy, gap yo'q. Akalar, bu darvozani orqasi korobka qismini bo'yalmagan, shu haliga yotqizib, polni maydalangandan keyin bo'ya beriladi. Ha, o'sha yer o'zida sochib bo'ya berasizlar. Yo'q, bu yerda ham bo'yaladi, u yoqqa borib, u yoqda ham haliga kamchiliklarini ko'rib beriladi konkret. Lekin endi bu darvozaga bitta kraskachi ham qo'shib beriladi ustanovka paytida. A, bitta kraskachi ham endi kanishni borish kerak, okey. Endi bu bunaqa narxga darvoza o'rnatish ochig'i o'zi haliga listlari chiqanaqa 1.8 plusov emas, toza 2 yillik listdan bo'lgan 4 qavat. Haligi nima deyishadi? 1.8 plusov ishlatamiz deyishadi, hamma holatiga qarab, lekin bizda hammasi 2 yillik list bo'ladi. Xo, darvoza katta bo'lsa, xo, kichkina bo'lsa. Nalistiklarga ham, 1-2 qavatlarga ham 2 yillik list ishlagan. Razmir nechiga necha dedingiz? Obchi hisobda taqdirda 610 ga 450 atrofida bo'lgan. 610 ga 450. Akalar, o'zi tushungan bo'lishingiz kerak. Agar buni endi okey, agar xohlab tur tevalarini tilla yugitirganlarda ham endi baribir boshqacha deb. Ha, shunaqa endi. Bu joylari ham shu 25 sm'dan ichkariga kirgan beton qoplanib ketadi. Ha, 25 sm'dan akalar, shuni hisobiga ham ralga darvoza bahaybat ko'rinadi ichkariga kirganini hisobiga. Endi buni o'rnatgandan keyin agar syomkasi bo'ladigan bo'lsa, menimcha umuman boshqacha bo'ladi. Endi unda zo'r bo'ladi. Qarang, okey, kvadratni necha pullar olgansiz? Tak, kvadrat metri nerjaveka qo'yilgan holati bo'lsa, 2.5 milliondan tekis 200 dollardan olinadi. Endi hozir sal ko'tarilib ketdi qog'oz. Nerjaveka qo'yilmasa, ozmoz holatiga qarab kelishtirib beramiz. Hozir mana shu holat necha pullar tayyor bo'ladi? O'zi nerjaveka bilan dogovor bo'lgan. Hammasini nerjavekalarni kesib olib chiqilgan. Oxirida yo'q, nerjaveka qo'ymaymiz deyishdi. Endi xohlasa uni berib yuboramiz. Nimagadir ishlatishadi. Xohlasa keyinchalik qo'yib olishadi. Shu tomon bor. Endi hali bez nerjaveka holatda hisobidan chiqarmadim, lekin g'idetda 150 ming atrofida razinsa qilsa kerak. Agar kvadratida 150 ming. Xuddi shunaqa ko'rinishda ma'qul kelsa, telefon qilsa, kelishib, gaplashib narxlarini chiqarib beramiz.
Endi bu materiallari hammasi ko'rib turganingizdek full holatda bo'lgan. Mana bu ramkalar 8 ga 4 profil bo'lsa, listi 2 qavat bo'lsa, 1 500 000 dan 1 400 000 gacha narxini tushirsa bo'ladi. Endi bu holatda shu narx kelib chiqqan. 3 qavatli bo'ladigan bo'lsa, yana boshqacha bo'ladi. Bu daroza bor. Egalari o'zlari ko'rib, hammasini bilib, bizdan ozgina pastroqda daroza bozori bor. O'sha joylarni ham aylanib, sexlarni ko'rib, keyin bu yoqqa kelib zakaz berganlar kvadrat metrini 1 800 000dan olingan. 1 800 000. 3 qavatlik. 3 qavatlik, akalar, lekin kichkinayu, lekin mana zazovlarni qarangda tushunib. Issiq sovuq o'tmaydi ichkariga. 3 qavatli hech qanaqa shum nimasiga daxli yo'q. Ichkariga hali garaj qismida tapchan yoki kravat qo'yib o'tirishadigan bo'lsa, yozgi kunida isib, qish kunida juda sovib ketadi. Detalga 40 gradus issiq bo'ladigan bo'lsa, bundan 80 gradus issiq chiqadi. Oftob tushadigan bo'lsa, quyosh tushadigan bo'lsa, shuni hisobiga nima qilaman? Taklif beraman, hali shunaqa qilinsa, 3 qavatli qilinsa yaxshi bo'ladi. Issiq sovuq bo'lmaydi. Buni 1 800 000dan oldingiz? Ha, 1 800 000dan olindi, kichkinaligini hisobiga ham. Ikkalasi bir joyga mi yoki boshqa yerga? Yo'q, bu boshqa joyga. Bu o'zimizning vodiyga, bu Samarqandga. Hammasi boshqa joyga. Hammasi boshqa joyga. Endi mana bu joyda akalar nerjiga kelib darvozalarni qarang-da. O'zgacha chiqqan, borib, men aka mana shu yerni qiziqamanda, nerjiga kelib nima deki siz bolasizlar qarang. Lazerdan. Chok. Onasining imzosini umuman bilmadi-da. Mashin tushgan. Ba'zi joyda bir kishi klipni tashlash, sizlarda ham shunaqa bo'ladimi deb. Mana bu nerjiga kelib balgarkada kesib qo'yishgan ekan. Ha, yo'q, hali endi ko'p joyda ham ko'rib qolasiz, hali zazor bunaqa zo'r kelmadi-da. Akalar, mana buchalarni solingan. Yaqinroqdan nima qiling? Eng qizig'i buni hali tagidagi listni svarchik o'zi metrga qo'yib sirkulda chizib oladi. Prosta tak metr o'lchab turib, lazer kesirib chiqaman. Nima, lazerda kesirib chiqasiz? Bu nimadan? Tajribadan. Tajribadan. Endi lekin gapi hali hamma sovxona o'zini istasi bo'lgan yaxshi, oke? Bu ikkitasi 2 qavatlik nisbatan arzonroq bularga qaraganda. 1 500 000dan qilib beramiz kvadrat metrini. Odatdagi material 10lik shveller, listi 2 qavatlik, nerjaveka, deokraska, tagidan gruntovka sepiladi. Obizachilni istisnosiz hammasida pachvinili shartnir bo'ladi bizda. Hammasida pachvinili. Ha, zuber zamok qo'yiladi. Endi bunikini qo'yishimiz kerakida qo'ymadik, o'sha toza turetskiy zamok qo'yiladi. Bunga zuber qo'yilmaydi. Qimmatdan qo'yasiz. Endi 5 000 dollarga qildirgan odam zuber zamok qo'ydirgisi kelmaydi-da. To'g'ri, shopilar qoladi-da. Shunaqa. Hozir qayerga o'rnaydi, Rasuljon aka bu? Tak bunisi Yangi Qo'rg'ondan tepaga iskavotga. Iskavot? Ha. U Rossiyadan turib zakaz berganlar. Kvadrat metri 1 million 500 000dan. Materiallarini aytib o'tdim. 10lik shveller, 8 ga 4 profil. Listi 2lik, 2 qavat, polni vibroizolyatsiya, qisman shumaizolyatsiya bo'ladi, matviy lak. Agar razmerlar kattaroq bo'ladigan bo'lsa, shunaqa 15 kvadrat atrofida bo'ladigan bo'lsa, bonusga 12lik shveller qilib beramiz, 10lik emas. U algi shveller ham ba'zilar aytadi, rossiyski yaxshi, shuni qo'yish kerak deb. Biz algi nima deydi, tanlov o'zlariga beramiz, xohlashsa yangi, xohlashsa rossiyski qo'yib beramiz. Odatda o'zimiz yangi ishlatamiz, sababi u tekstilli holatda chiqadi. Germatik ishlatmaymiz oldiga, tekstilli chiqishi uchun. Endi u rossiyskini qo'ygandan keyin ulog'i bo'ladi, chirigan joyi bo'ladi. Shularni yo'qotish uchun germatik sepish kerak. Germatik sochiladi afzal. Gap bo'lishi mumkin emas, lekin juda ham chiroyli chiqqan, hali skromni to'g'risi. Boshqacha. Bunisichi Rasuljon. Bunisi shu iskavotdan sal tevaroqqa, nalayga yetmagan joyda. Zarkin. Ha, Zarkent lekin. Svetofor bor ekan-ku. O'sha yerda. U yo'g'i, yaxshi bilasiz. Gap yo'q. Kredita shu esimda yanvarda zakaz bergandilar. Rossiyadan turib, men sizga pulim boricha kartadan tashab turaman. Qachon uzi bo'lganimdan keyin darvozani olib borib o'rnatib berasiz. Buni qilsa ham bo'laveradi-da, to'lovsin-da. Bo'ladi. Hali nima emas. Hammasini bitta berishlari shart emas. Imkoniyatga qarab. Hali YouTube ko'rib, bari zakaz bersadi hamma hali endi ko'rib turgan odamlar nimaga buncha qimmat deyishmasin. Hammani ko'rib, keyin zakaz beradi, zakaz beradigan odam. Shu joydagi hamma darvozamiz zakaz orqali bo'lgan. Chiqaysinsa hali
reklamaga yoki hali kimgadir ko'rsatgan, yasalgan daroza emas. Hammasi zakaz bo'yicha qilingan darozalar. Bitta zo'r tomoni esa klient orqasidan klient kelishida, okey? Albatta. Eng zo'ri. Lekin endi nima deydi? Ko'pchilik aytadi, Rasuljon qarang, hali uzoqdan turib sizga zakaz berdim, deysad. Hali ichlardagini bilib turaman, aka qarang, u yoqqa borgandan keyin odam topiladi, shu joyda ham usta bor edi-ku, o'zimizda ham bor edi-ku, qimmatiga qildiribsan degan odamlar chiqadi. Ko'ningiz to'q qiling. Xuddi shunaqa odamlar gap topolmaydigan qilib darozani yasab, oborib o'rnatib beramiz. Xursand bo'lasiz. Siz ham "A bo'ldi, gap yo'q. O'sha gapni kutgandim" deysanlar. Shunday deysada. Inshaalloh akalar nimasi bo'ladi? Qo'rqish umuman kerak yo'q endi. Albatta. Mashinaliklar ham ko'p, aka, to'g'risida. Kvadratini 2 milliondan deb oladi, bo'ldi. To'g'ri. Ikkitasini olib beraman. Ochig'i hozir shu kunlarda YouTube'da reklamani o'zim ham ko'raman, boshqalarnikini ham. Endi narx bilan aytilgan materiallarni bir hali hisob qilib ko'rsam, u umuman to'g'ri kelmaydi. Aytilgan narxlarga hali aytilgan materiallarni hisoblab chiqsangiz, naborot u qimmat chiqadi. Endi uni qanaqa qilib hisoblashadi, men bilmadim. O'zimizni territoriyamizdagi darozachilardan ko'nglim to'q. Hammasi zo'r, xudoga shukr. Hali bir-birimizga konkurent qilib ishlaydigan darajada hammasi. Halollik tomonidan, darozaning sifati tomonidan to'g'ri. Endi aytilgan narsa baribir qo'yiladi. Albatta, hammasi konkret qo'yiladi. U tomonidan ko'nglarini to'q qilishsin. Puli bir xil, aka, buni ham. Puli bir xil. Endi hali ozgina ruchkasida farq bor. Bunga shu ruchkasiga ham Mirjavekka qo'yilgan. Ha, kimga qaysi biri ma'qul kelsa, xuddi shunaqa qilib qilib beramiz. Daji, mana bu ruchkasigacha Mirjavekalarni bo'lsa berishgan. Ha, gap yo'q. Bitta o'sha 22 million atrofida dagovor bo'lgan. Endi ochiq hali ko'pchilik so'raydi, darozaning umumiy summasini ayting deb esa qolmaydi. Shu yanvarda olingan zakaz. Yanvarda olingan zakaz. Ha, mamsi ham qalinda qo'y bergan. Korobkasi 12 lik shvellar, bu stoykalari 12-8. Oddiy misol, ba'zi tsexlarda ko'raman, shu tepasiga materiallarni yutish uchun 12-8ni qo'yishmaydida, 2 ta 6-4 profilni qo'yib qo'yishadi. Misol uchun bu 80 ming bo'ladigan bo'lsa, u hali 6-4 profilli qalinini oladigan bo'lsangiz ham 40 mingga to'g'ri keladi. Tengga-teng razinsa qiladi. Lekin baquvatli ko'rinish jihatidan bu ancha afzal turadi. Farqi bor, baribir. O'sha dizayn turaveradi, lekin juda katta. Yo'q, u uski turadi. Hozir bu 8 sm. Ha, u 4 sm turadi. Ha, ha, ha. Tushungan odam, hali temir bilgan odam biladi. Lekin hali darozani birinchi marta qo'ydiradigan odam unchalik ham tushunmaydi. Shu tomonlarini aytib o'tish kerak. Hali nimaga qimmat deganlar uchun. Ha, materialni taqqoslab ko'ringlar demoqchi, aka, to'g'rimi? Ha, shu tomonlari bor. Keyin mana bu Samarqand darozami, Shohona darozami, nima deysizlar? Samarqand, okey. Endi nom bilan shunaqada, to'g'risi. Germatik sepilmagan. Konkret hamma joyi silliq ishlab chiqilgan. Germatik oldiga sochilmaydi o'zi. Yo'q. Orqasiga uraversa bo'ladi. Yo'q, endi orqasiga obligatsiyani uramiz. Asosiy svarkalari orqadan bo'ladi, oldidan emas. Endi uni poli tachit qilib tashaladigan bo'lsa, kam quvvat bo'lib qoladi, sinib ketish, hali uzoq yilga xizmat qilish kamayib qoladi. Uch qavatli bo'lgan. Hali kirish hol esiga nisbatan boshqalarga qaraganda kattaroq ekan, bu bitta qanoti ochiladi. Tashqariga ochiladi, ha, bu. Darvoza hozir yumalab ketib qolmasin. Qo'yavering. Ochmaydi. Qo'chimliklari aka o'sha aytgandek, oshiq-moshiqlik. Endi nima edi? Hali gap tarqamasa, aziz men darvoza bosib qoldi. Gullari o'sha ko'vni gul yaqinroqdan olib kelib ko'rsatsangiz ham bilinadi. Bu hali gulni o'zi adashmasam bir 600 ming 700 mingdan turadi bir donasi. Shu общий shunaqa где-то 1.5 million atrofida tayyor bo'ladi. Ikkalasi 1.5 million atrofida. Shunaqa. Bilsangiz bilarsizlar. Xo'p. Uch qavatli polni shumka qilingan, aytsada hali shumka uchun issiq sovuqda shumni ushlash uchun stiklovata qo'ygan yaxshimi yoki penoplastmi deb. Bu darvozaga shunaqa odamlar uchun ikkitasini bitta qilib qo'yganmiz. Hammasini bitta qilib qo'ydik. Ha, stiklovata ham bor, penoplast ham bor. 2.5 sm penoplast qo'yilgan, undan keyin hali 3 sm stiklovatani press qilib qo'yilgan. Shu hali issiq ham, sovuq ham, shum ham o'tmaydi. Shunda kvadrat metri tayyor bo'ldi. Kvadrat metri, korobkasi 12 lik shveller, ramkasi 8 ga to'g'ri profil, listi 2 lik, 2 qavat. Bu oldilari sherchavi, shulari bilan 1 million 650 mingdan. 1 million 650 mingdan. Dostavka, ustanovka, hammasi ichida. 2 qavatli bo'lsa-chi, okey.
1 450 000 da. 1 450 000 so'mdan. Endi razmirini umuman ahamiyati yo'q. Hozir bu bitta darvozami yoki o'g'iga ikkita darvozami? Hozir aslida ikkita darvoza, o'rtada stoyka bor, 40 sm-lik. Nalishniklik qilib bering dedilar egalari. Shuni hisobiga nalishnik bilan o'rtadagi stoykani yopib bording. Shuni hisobiga bittaga o'xshab ko'rinadi. Ha, yo'q, mana joyda ulug' ham yo'q-da. Yo'q, nalishnikida. Ulug' yo'q. Bu gap yo'q, boshqacha chiqdi. Hozir o'tishi 8 metr darvozaning uzunligi. Bir joyga borib o'rnaydimi? Uzoqdan bitta olib ko'rsatsangiz, hali. Krupniy planda cho'tki ko'rinadi. Boshqacha chiqqan, o'ke, ishonavering. Xo'p. Rasadoniki bular ham bir xil bo'lgan-a, narxi. Narxi bu 2 qavatli 1 450 000 dan bo'lgan. 1 450 000. Algi orqa tarafda ko'pchilik hozirgi kunda granit yoki kafel qilishadi. Ko'proq joy kerak bo'ladi darvozani qilgandan keyin. Xizmatini qiladi, profil qalin, 12x8 profil qo'yganmiz. Ikkita stoykasiga, tepasiga, tagiga 12lik shvellar qo'yganmiz. Baquvvat bo'lishi uchun i kafel darvozadan o'tib ketib qolmasligi uchun granit kafellar algi ba'zi paytda joy kam bo'lib qoladi, problema bo'ladi algi kafel ustiga. Shuni hisobini olgan holatda 12x8 qilingan. To'g'ri, hamma tomonini o'ylanganda? Albatta. Qayerga o'rnaydi aka bu? Toshkent Qibrayga. Toshkent Qibrayga borib o'rnaydi, lekin o'ta katta ekan, yashinavering, bo'lmi? Men ikkalasi adin-adinni bo'lsa kerak. Bittasida esigi bor, bu joyda esigi bor, bittasida esigi yo'q. Balki bu kaletkani pachimligini qo'yilmaganini ochib yopish sal qiyinroq. Bu eshigin. Yo'q. Nima deysizlar, kela sizlarga ham ma'qulmi? Xullas. O'sha Xorazmga ham shu narx, ha, o'ke? Shu narx. Xorazm Qoraqalpog'istonga faqat dastavka, ustanovka yo'q u tarafga. Ustanovka yo'q. Keyin algi mana bu tepasidagi setkalariga e'tibor berishlarini so'rardim. Algi erinmasdan mayda qilib to'qib chiqilgan. O'zi mehnat his qilsang ham bo'ladi, aka, videodan ko'rib bor. Albatta. O'tchi necha kunga o'rnatdi aka zakasini? Hozirgi kunda 1 oyga. 1 oy. 1 oy 35 kun. Agar osonroq darvoza bo'ladigan bo'lsa, bularga o'xshagan, bundan keyingi ko'rsatadigan darvozalarimizga o'xshaydigan bo'lsa, 25 kun 1 oyga olinadi. 25 kun 1 oy. Ha. Ertaroq o'tkazib berishga harakat qilasiz endi. Albatta, imkoniyat darajasida. To'ppa-to'l. Xo'p, bunisi endi gitarami yoki soqqalimi, aka? Soqqaling, soqqasiz. Soqqaling, soqqasiz. Javobam zo'r bo'ldi. Qayerga o'rnaydi, aka bu? Shahrixon tarafga. Shahrixon? Ha. Anjan Shahrixon. Ha, o'sha tarafga. Algi 5 bola degan joyi bor ekan. U taraflarni ko'p al konkret tushunmayman, lokatsiya bo'yicha boramiz. Tepasi lazer bo'lgan, yangicha lazer bo'lgan. Endi bizda yangilik, boshqalarda chiqdi. Bu joylari 2 qavat bo'lgan, bu joylari shali shunga qilingan. Materiallari korobkasi 12lik shvellar, ramkalari 8x4 profil. List 2lik, toza chista 2lik. 1.8 pulsovoy emas. 2 qavatlik, ha, aka? 2 qavat. Akala 2 qavatlik. Kraskani ham qarang-da, boshqacha chiqqan. Matvey kraska, alga Matvey lak sepilgan. Zamonga qo'yiladi, konkret Zuber zamonga qo'yiladi. Xohlasa, undan ham yaxshiroqlari bor, ularni ham qo'yib beramiz. Gaplashib Dagorga qarab. Xo'p. Narxi. Narxi kvadrat metri 1 250 000 dan. 1 250 000. O'ylanganimiz sababi bu 12lik bo'lganda shuni hisobga. Agar shunaqa razmeri katta bo'ladigan bo'lsa 12lik bonus sifatida qo'shib beramiz. Bo'lmasa razmeri kichikroq bo'ladigan bo'lsa odatda 12lik bilan 10likda kvadrat metrida 70 ming 80 ming razmisi qiladi. 70 ming 80 ming. Buni orqa taraf qanaqa bo'ladi degan insonlar, ha, tekis chiqarkan, aka, buni. Ha, orqasi tekis bo'ladi. Keyin algi ta'kidlab o'tishim kerak, o'zi xudoga shukur avvalgidan ancha sifatlar o'zgardi, boshqalarda ham qanaqa anjon chaspay qolmadi, burchak chaspay. Hamma tomoni gipkada buklab chiqilgan, to'rt tomoni ham gipkada buklab chiqilgan, zavodskoy holatda. Hamma joylardan ko'chmadi, ha? Yo'q, ko'chmaydi. Keyin bu kvadrat qo'yilgan. Baquvvat bo'ladi. Xo'sh, bunisi ham to'liq bo'ldi menimcha. Ortiqcha gullasiz. Opchi summasi g'idda 16 million atrofida bo'lganda. 16 million atrofida bo'lgan. Xo'p, endi mana bu joyda to'r-to'r uchta darvozami yoki bu? Ha. Qayerga o'rnaydi bu? Bu Buxoroga. Buxoroga. Egalari shu Rossiyadan turib zakas berganlar. Nisbatan ancha baquvvat boshqa darvozalarga qaraganda korobkasi
o'nga 5 profil bo'lgan. Xo'p, QX tenka. O'rtalari 2li list. Ha, list 2li, hamma joyi. Endi bu bir qavatligining hisobiga truba qo'yilgan, o'sha trubani ham qalini qo'yilgan, burchak chaspak emas. Yoniga kvadrat. Kraskani o'kidan shu yo'l o'rgansizlar-da borib. O'z avtomotorskaga ham bir ikkita boladan berib olsangiz bo'lar ekan. Sal. Yalg'i bu yerda kraskasini bo'yadigan serialarimizni zo'rg'a yallib 2 oy, 3 oylab vaqtimiz ketgan bu yoqqa olib chiqish uchun. Ha, komandaga qo'shish. Ha, komanda yig'ish uchun. Hali aytaman, doim faqat bitta man emas, kadr ortida hali ish qiladigan odam ancha. Prosta men hali shu narsalarni gapirib olib chiqib beraman, bo'ldi. Bu narsaga do'stlar komandaning mehnati singan. 10-15 ta inson mana shu yerda hamichiga o'zini hissasini qo'shadi. Shunaqa. Xo'p, bu agar buni materiali qalinroq bo'lgan, lekin odatdagidek bo'ladigan bo'lsa, bir qavatli bo'lsa 1.250.000 dan, ikki qavatli bo'lsa 1.350.000 dan bo'ladi. Endi orqasini ko'rsatish ilojisi yo'q, lekin orqasi ham ancha vidi chiroyli bo'lgan. Xuddi bu joyiga karniz aylangani kabi, orqasiga ham 2x2 profil aylanib chiqqan. Nisbatan boshqa darvozalarga qaraganda orqasi ancha bir ko'rkam ko'rinishda bo'ladi. 5000 yillik xizmatini qilaveradi inshaalloh. Konkret. Nisbatan dazi boshqa darvozalardan ko'ra bu darvoza chidamliroq. Sababi burchagi kam, hali svarka stiklari kam bo'ladi. Svarka konkret ko'proq qilinadi, hali chok kam bo'ladi. To'ppa-to'p. Bunisi yo'q, okay? Tak, bunisi xuddi shunaqa darvoza, faqat 2 qavatli. Narigisi 1 qavatli bo'lganda. Bu ham 10x5 profil bo'lgan, korobkasi 12lik shveller, o'rta stoykasi 12x8, tepalari ham 12x8. List 2lik, 2 qavat, shumka bo'lgan. Shumkasi bo'lgan. Ha, shumka bo'lgan. Tak, kvadrat metri 1.350.000 dan. 1.250.000, 1.200.000, daj 1.100.000 gacha tushursa bo'ladi. Endi bu materiallar bo'yicha shunaqa narx kelib chiqadi 1.350.000 dan. 10x5 bo'lgan, ko'p joyda ko'ramiz. Darvozaning korobkasi 10x5 bo'ladi. Hozir bular ramkasi 10x5 bo'lgan. Ramkasi 10x5 bo'ldi. Ha. Qimmatligining sababi shunda. Bular ko'p kommentariyada o'qiymanda, bu boladan ancha qimmat ekan. Lekin hali Alloh rozi bo'lsin. Shunaqa kommentariya yozadiganlar, boshqalarga qaraganda sifat yaxshi ekan, shuni hisobga 10-15% qimmat ekan deb aytishadi. Endi shulardan Alloh rozi bo'lsin. Okay, u negativlarchi hamma yerda bor-da, shuni o'ring. Xo'p, bu yoqda yarim tayyor darvozalar. Xullas, bu yoq ham shu xonalash kerak-a, okay? Ha, hammasi endi deyarli nalisniklik bo'lib ketdi. Anaqa nima edi? Kachala ham nimasi emas ekanmiz, suvri. Ha. Nima kazirok bor, kachelya bor. Endi kachelya nisbatan boshqalarnikiga qaraganda ancha yaxshi. Hali razmerlarini, ko'rinishini AliExpressdan oldik. Xudo xolasa bitta bo'lib chiqadi. Lekin materiallari juda baquvvat. Buni nima deydi? Yoki sovg'aga yoki o'zimizga yasaymiz. Bitta reklama qilib ko'ramiz. Agar klientlar narxini ko'tarsa, yasab beramiz. Sidiniyalari ham hali toza charmdan bo'ladi, kojadan. Shunaqa. Gap yo'q. Endi bu ham Samarqand shkiliga o'tib turishdan-a? Ha, bu ham Samarqandga, hali Al-Buxoriy degan joyi bor ekan. O'sha tarafga. Bular ham Amerikadan turib zakaz berganlar. Buni Toshkentga, xullas ish jarayonlari juda ko'p. Chala darvozalarimiz bor. U tarafda daj tiklanmagan darvozalarimiz ham bor. Tiklanmaganlari ham. Hozir o'zi shunchalik tiklab olgan ham 1.5 kun vaqt ketdi. Lekin to'g'ri aytasiz, o'ke, bunichi bitkazishdan ham mana shu tikkalab tushirish. Qadrlagan holatda bittadan like bosib qo'ysa xursand bo'lamiz. Mehnat qadriga yetib qo'yasizlar, akalar, chunki ancha og'irda, baquvvat narsada bu. Albatta. Tirish o'zi bo'lmadi. Endi bu joyda tayyor gruntovkadan chiqqan holati ham. O'sha gruntovka holatda nerjevikalar qo'yiladi. Bu joyi nerjevika korona, o'sha 204 markali. Ancha farqi bo'ladi shulardan. Rangi o'chmaydi-a bularni, o'ke? Yo'q, o'chmaydi. O'shanga ta'kidlab aytaman-da, 304 markali edi. Tushungan odam o'zi biladi. Misol uchun bu yerda 150 ming atrofida to'g'ri keladi bizga bu joyga qo'yilishigacha. Narigisi bor, 1.5 ming sindan qo'yiladi. Yo'q. Shunisiga ba'zi darvozalar qimmat bo'lib ketadi. Hozir qayerga o'rnaydi, o'ke bu? Tak, hali hozir ko'rsatgan korobkamizni qanoti bu, tayyor holati. Ha, bo'yagini korobkasi. Ha, shunaqa. Gap yo'q, lekin Samarqand. 3 qavatmi, 2 qavatmi? 3 qavat bu. 3 qavatlik 1.800.000 mi? Ha, shunaqa. 1.800.000 so'mdan tayyor bo'lgan. Lekin
Nimasi bo'ladi? Bu yerda haqiqatan ham hammasi baqvat darvozalar. Kelak ko'rayotganmiz seni. Tushungan insonlar kommentariyada Rasuljon yorug'sa seni xursand bo'lamiz. Xursand bo'lishadi inshaalloh. Do'stlar, kimga qaysi darvoza yoqqan bo'lsa, bemalol screenshot olib ustolaga tashlashingiz mumkin. Albatta. Endi anchadan beri kuzatib yurgan insonlarga bir yo'lda qilib narx bo'lsa. Vali ko'pchilik telefon qiladi. Ancha vaqtdan beri kuzatib yuraman. Palon vaqtda bu joyda video qilgansiz, deb aytishadi. Hali burchakda ishlagansiz, 100 kvadrat joy arendaga olib. Shpatda hali o'zimiz bilmagan holatda ancha skipga qilib beramiz, erib ketib qolib. Ko'ngildan chiqib, xudo xolsa, chetga skipkalar bo'ladi. Sifati bo'yicha xudoga shukr, shuncha paytdan beri hech qanaqa pretenziya tushmadi. Hali nima deydi? Yomon gap eshitmadi. Srok bo'yicha ozmoz hali boshqalarga qaraganda uzoqroq muddatda keyin narxi bir qism qimmatroq bo'lishi mumkin, lekin kachisva bo'yicha xudoga shukr, zo'r, konkret aytganimizdek klientni ko'yindagidek qilib olib olib berishga aqlimiz yetadi. Gap yo'q. Usta, ishingizga hamisha rivoj. Alloh razı bo'lsin sizdan ham. Sizlarga omad. Aloqadamiz.